so'nggi paytlarda ommaviy axborot vositalari orqali va yoki o'zingiz qidirib yurib eshitayotgan musiqangiz qaysi yoki xonanda kim bu savolga hamma menimcha barmoq bilan sanarli shaklda javob qaytara olsa kerak chunki saviyali qo'shiqlar san'at asarlari so'nggi paytlar qaysidir uh, ma'noda ancha ko'zdan uzoqlashdi qadrlanmay ham qo'ydi to'ppa to'g'ri va bu borada kimdir o'zi bosh qotiryaptimi yoki ya bo'lmasam san'at vakillari ham shou biznes olami ham faqat to'y uchun ijod qilyaptimi degan o'rinli savolni o'rtaga tashlash lozim ammo bu masalaga ham demak madaniyat vazirligi o'z munosabatini bildirganmish san'atkorlar yana navbatdagi yig'ilishini o'tkazishdi mantiqsiz taronalar axloqsiz video kliplar <laughs> ustoz san'atkorlarning <laughs> to'y marosimlarida buzib kuylanayotgan ijod asarlari va plagiat qo'shiqlar madaniyat vazirining birinchi o'rin <laughs> bosari bahodir <laughs> ahmedov an'anaviy tarzda navbatdagi san'atkorlarni <laughs> ogohlantirish yig'ilishini o'tkazdi o'zing qoyillat tomagandan keyin birov yaratib qo'ygan merosni buzib nima qilasan o'shanga mehnatni umrini baxshiyda qilganku shu odamni. keyingi gal chiqaraman ochuvga tanqidiy o'tkazilgan uchrashuvda vazir o'rinbosari san'atkorlarning yengil yelpi oson to'y bob taronalarni yaratilishiga ko'p urg'u berilayotgani ularning xulq axloqi kiyinish madaniyati esa bugungi yoshlarga ta'sir qilayotgani haqida aytib o'tdi shuningdek endilikda jonli ijroni ko'paytirish haqida takliflar kiritdi jonli ijroda kuylay oladiganlar qolsin degan fikrga man yuz foiz qo'shilaman chunki maktab ko'rgan gürgen... shu uh, ustozlarni bilimini ko'rgan san'atkorlar haqiqiy san'atkorlar mana shu sahnada bo'lishini tarafdoriman jonli ijro masalasi albatta bizni cho'chitgani yo'q lekin juda judayam to'g'ri gaplar bo'ldi man o'ylaymanki bugungi majlis aynan bu plagiatga urg'u berilmagan bu yoqda boshqa masala yotibdi muhimi uh, so'z jonli ijro o'sha xalqqa uh, muxlislarimizga yurtdoshlarimizga butun narsa butun asarlarni yetkazib berish bu galgi yig'ilishda avvalgilaridan farqli o'laroq san'atkorlarning fikr takliflari ham tinglandi aksariyat ijodkorlar esa bugungi kundagi muammolar haqida ham gapirib o'tdi avtorский пrava deydi avtorskий prava men qancha san'atkorlar umuman ashula bilmaydigan dramatik aktrisalarimiz xafa bo'lishmasin mendan. ovozi yo'qda borib o'sha yulduzxonimi zulayxonami kimnidir ashulasini bor aytib nima qilib non lekin besh so' pul berib qo'yadimi bularga yo'q qilinglar shu narsani unaga aytmaan qilmaysizlar shu narsani tanqidiy ruhda bo'lib o'tgan yig'ilishning maqsadi tizimdagi bu kamchiliklarni faqatgina san'atkorlarning yuziga solish emas balki hamffikrlikda yechim topish bunga tez orada vazirlik tomonidan yo'lga qo'yiladigan ijod ahlini mukofotlovchi yangi loyihani misol qilish mumkin dildora hakimova bahodir qurolboyev markaziy studiya uchun <imitation>